Bismillahirrohmanirrohim. Bugungi darsimizda qoidani o'tamiz. Diqqatingizni yaxshilab qaratib olasiz. Xo'p, sifat ekan. Sifat o'zi sifatlayotgan so'zdan keyin turadi va u bilan to'rt jihatda moslashadi. Uni hozir misolda tushuntiramiz inshaalloh. Birinchisi jinsda, so'z qaysi jinsda bo'lsa, sifat ham shu jinsda bo'ladi. Sayyaratun mashina mana. So'zdan murod mashina mana. Jamilatun bu yerda chiroyli. Mashinani qanday ekanligini sifatlab kelyapti. Jamilatun chiroyli deb. Chiroyli mana sifat. Bu yerda jamilatun sifat bo'ladi. Sifat o'zi sifatlayotgan so'zdan keyin turadi. Mana o'zidan keyin turibdi sifat. Va u bilan to'rt jihatni moslashadi. Xo'p, birinchisi nima ekan? Jinsda. Arab tilida ikki xil jins bor. Biri muzakkar, ikkinchisi muannas, to'g'rimi? Bu yerda sayyaratunda oxirida toy marbuta bo'lgani uchun sifatni ham oxiriga toy marbuta keltirildi. Tushunarlimi? Faqat jamilatunda bu yerda maydan keyin ye bor. Yozib qo'yamiz. Keyin toy marbutaning tepasida tanvin bor. Buni ham yozib qo'yamiz. Shuning uchun kitobni ustoz bilan birga o'qish kerak. Ko'ryapsizlarmi? Ustoz to'g'rilab ketadi. Sayyaratun mashina, jamilatun chiroyli mashina. Xo'p, bu tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Baytun uy, qanaq uy? Eskimi, yangimi? Jadidun, yangi uy mana. Sifat o'zi sifatlayotgan so'zdan keyin kelyapti mana. Sifat nimani sifatlayapti? Uyni sifatlab beryapti. Mana shu uydan keyin kelyapti va u bilan to'rt jinsda, to'rt jihatda moslashadi deyilyapti. Birinchisi jinsda. Baytun muzakkar, demak sifatni ham muzakkar keltiramiz. Tushunarlimi? Xo'p. Baytun jadidun, yangi uy bo'ldi. Ikkinchisi mana sonda ekan. To'rttadan bittasini o'tdik. To'rt jihatni moslashadi deyildi-ku. Birinchisi jinsda ekan, ikkinchisi sonda. Ya'ni sifatlanayotgan narsa birlik bo'lsa, sifat ham birlik, ikkilik bo'lsa, sifat ham ikkilik, ko'plik bo'lsa, sifat ham ko'plik bo'ladi. Al avladu bolalar degani. Demak, bu yerda bolalar deyilgandan keyin bu bolalarning sifatini ham ko'plikda keltirishimiz kerak. Al avladul mujdahidun, tirishqoq bolalar mana. Qittatun sog'iratun. Qittatun bitta mushuk degani, sog'iratun kichik mushuk mana. Bitta mana birinchi jinsda moslashyapti. Mana qittatun oxirida toy marbuta bor, sog'iratunning oxirida ham toy marbuta bor. Ikkinchi sonda mana. Qittatun bitta bo'lyapti, sog'iratun ham bitta. Kichik mushuk degani mana uxlab yotibdi. Kelishikda. Buni arab tilida i'rob deyiladi. Eslab qolamiz, i'rob deyiladi. Ya'ni i'rob nima deyilsa, so'zlarning oxiri o'zgarish. I bo'ladim, a bo'ladim, u bo'ladim shu. Uni raf, nasb, jar deyiladi. Raf bu oxiri u bo'lsa raf, nasb bo'lsa, ya'ni oxiri a bo'lsa nasb bo'ladi, oxiri i bo'lsa jar bo'ladi. Ana endi sukun bo'lsa jazm bo'ladi. Uni inshaalloh o'tsak aytib o'taman. So'z qaysi kelishikda harakatli bo'lsa, sifat ham shu kelishikda harakatli bo'ladi. Kelishiklarga keyinroq to'xtalinadi deyiptilar. Xo'p. Ya'ni sifat i bo'lsa, ya'ni sifatlanayotgan narsa i bo'lsa sifat ham i bo'ladi, a bo'lsa sifat ham a bo'ladi, u bo'lsa sifat ham u bo'ladi demoqchilar. Tushunarlimi? Ya'ni mana bu arab tilida jar deyiladi, jar holat. Ya'ni ini jar holati deyiladi arab tilida. Agar u bo'lsa raf holati deyiladi, agar a bo'lsa nasb holati bo'ladi. Shuni eslab qolamiz. Fissafinatil kabirati mana. Kema degan. Qanaqa kema? Katta kema. Ni fi ichida. Mana kelishik degani mana oxirini i yoki a yoki u bo'lsa mana kema i bo'ldimi? Demak, al kabirati. Uning sifatini ham i qilamiz. Katta kemaning ichida. Xo'p, bu uchinchisini o'tdik. Birinchisi nima edi? Jinsda edi. As-safinati mana muannas bo'lgani uchun al-kabirati ham muannas bo'ldi. Xo'p, ikkinchisi sonda edi. As-safinati bitta bo'lgani uchun al-kabirati ham bitta bo'ldi. Uchinchisi nima ekan? As-safinati i bo'ldimi? Ya'ni jar bo'ldi. Arab tilida jar deyiladi ini. Al-kabiratini ham jar qildik mana. Tavusun jamilun. Xo'p, tovusunda todan keyin alif bor, ko'taramiz. Tovusun jamilun bo'ladi mana. Mana tovusun sifatlanayotgan tovus degani, mana sifatlanayotgan tovus so'z oxir un bo'lgani uchun uning sifatini ham un keltirdik mana.
Ko'rdikmi? Tovusun muzakkar bo'lgani uchun bu ham muzakkar, tovusun bitta bo'lgani uchun bu ham bitta. Ana endi oxirgi holat, 4-holat. 4-holati so'z qaysi holatda bo'lsa, sifat ham shu holatda bo'ladi. Ya'ni so'z alif lam bo'lsa, sifat ham alif lam bo'ladi. Nakra bo'lsa, u ham nakra bo'ladi. Ya'ni so'zga alif lam kirsa, uni arab tilida ma'rifa deyiladi. Ana endi alif lam kirmasdan mana bunday holatda bo'lsa, uni nakra deyiladi. Eslab qolamiz. Ma'rifa aniq holati, nakra noaniq holat. Eslab qolamiz, arab tilida alif lam kirgan so'zni ma'rifa deyiladi. Alif lam kirmagan so'zni esa nakra deyiladi. Tushuntira oldimi? Ad-darrojatul jadidu. Jadidu emas. Bu yerda qayerda xato tushib qolgan? O'ylab ko'raylik. Xo'p, ad-darrojatu, xo'p, birinchi holati nima edi? Jinsli edi, to'g'rimi? Ya'ni so'z muannas bo'lsa, sifat ham muannas. Muzakkar bo'lsa, u ham muzakkar bo'lishi kerak, to'g'rimi? Ad-darrojatu bu yerda toy marbuta bo'lib turibdi-ku. Al-jadiduga nega toy marbuta qo'shilmadi? Toy marbuta qo'shilmadi. Bunga ham toy marbuta qo'shib qo'yishimiz kerak, to'g'rimi? Ad-darrojatul jadidatu bo'ladi. Ana endi u jinsga moslashdi. Bu ham toy marbuta bo'ldi, bu ham toy marbuta. Jadidatu qilib bunga ham toy marbuta qo'yamiz-da, den tepasiga a, keyin toy marbutani tepasiga uni qo'yib qo'yamiz. Tushunali? Shunda yangi velosiped bo'ladi. Ikkinchi holati nima edi? Ha, ikkinchi holati mana qaraylik. Sonda Ad-darrojatu bitta velosiped bo'lgani uchun al-jadidatu ham bitta keltirildi. Uchinchisi kelishikda. Ya'ni i'robi. Mana u bo'lgani uchun raf holatda bo'lgani uchun buni ham oxiri u bo'ladi. Raf holatda turibdi. Jadidatu faqat toy marbuta qo'shib qo'yamiz. Bu yerda qo'yilmayapti. 4-chi holati nima ekan? So'z qaysi holatda bo'lsa, sifat ham shu holatda bo'ladi degani, so'zga alif lam kirsa, sifat ham alif lam, sifatga ham alif lam kiritiladi. Agar so'z alif lamsiz bo'lsa, mana sifat ham alif lamsiz bo'ladi. Tushunali? Alif lam bilan kirgan so'zni arab tilida ma'rifa deyiladi. Alif lamsiz kirgan so'zni esa arab tilida nakra deyiladi. Eslab qolamiz. Yangi velosiped degani. Xo'p, at-timsahul qawiyyu. Mana at-timsahuga alif lam kirdi. Mana ani endi biz al-qawiyyudagi alga ham alif lam kiritdik. Shunda kuchli timsoh bo'ldi. Quvvatli timsoh. Timsoqqa darsimiz tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Bugungi darsimiz shundan iborat.